Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın New York'taki baş karargahında global ve mintaqaviy kun tartibidagi dolzarb masalalar. O'zbekiston yondashuvlari mavzuida briefing o'tkazildi. Davlatimiz rahbarining Birleşmiş Milletler Teşkilatı minbaridan ilgari surgan tashabbuslari O'zbekistonning bugungi faol tashqi siyosati, barcha sohalardagi samarali islohotlari tahlil qilingan muloqot doirasida tuzilma bilan hamkorlikni nazarda tutuvchi memorandum ham imzolandi. O'zbekiston tashabbuslarining xalqaro miqyosdagi e'tirofi, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan global ahamiyatga molik taklif va yechimlarga xayrixohlik ifodasi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining New Yorkdagi bosh qarorgohida o'tkazilgan xalqaro muloqotlarga shunday ta'rif berish mumkin. Tuzilmaning nufuzli spikerlari, ixtisoslashgan markaz va bo'linmalar mutasaddilari, ekspertlar ishtirokidagi brifingda tomonlar O'zbekiston yetakchisining BMT bosh assambleyasi 78-chi sessiyasidagi tashabbuslarini muhokama qildilar. Bu hozirgi xalqaro siyosiy jarayonlarda o'zaro uyg'unlik ruhni saqlash, amaliy hamkorlikni mustahkamlashda tarixiy va o'ta ahamiyatli dedi spikerlar. Inisiativa prezidenta O'zbekistona O'zbekiston prezidentining umumiy xavfsizlik va farovonlik yo'lida Samarqand birdamligi tashabbusining ahamiyati bugun juda yuqori baholandi. Bu mintaqa va uning tashqarisidagi hamjihatlik, konstruktiv hamkorlikni mustahkamlashda muhim o'rin tutadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi O'zbekistonni o'zining eng ishonchli hamkorlaridan deb biladi. Baholash komissiyamiz mamlakatingizga tashriflari davomida qayd etgan ilg'or amaliyotlarni butun jahonda ommalashtirish tarafdori. Xavfsizlikni ta'minlashda mamlakatingizning fuqarolik jamiyati institutlari, ilmiy akademik doiralar bilan ishlash mexanizmlari tahsinga sazovor. Yana O'zbekistonning mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirishdagi jonbozligi xalqaro miqyosda ham e'tirof etilib, bosh assambleya hujjatlarida o'z aksini topmoqda. Ayni mazmunda oxirgi 5 yilda O'zbekiston prezidenti tashabbusi bilan 2 ta rezolyutsiya qabul qilingani fikrimning isboti. Brifingda so'z olganlar prezident Shavkat Mirziyoyev olg'a surayotgan yangi O'zbekiston g'oyasi va uning ijrosiga qaratilgan ortga qaytmas islohotlarga ham urg'u qaratdilar. What I found particularly striking was the real focus among Mazkur briefing O'zbekiston rasmiylari bilan Birlashgan Millatlar Tashkilotining o'zaro fikr almashuv uchun juda yaxshi platforma bo'ldi. Davlatingiz barqaror rivojlanishning mavjud muammolari, ayniqsa terrorizmga qarshi kurash va barqaror rivojlanish yo'lidagi masalalar yechimida samarali boshqaruv institutlarini yaratishga urg'u qaratayotgani meni ayniqsa hayratda qoldirdi. Tadbirda har bir diplomat e'tiborini tortadigan yana bir jihatni aytmoqchiman. O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkiloti platformasidan ijobiy foydalanib, nafaqat tashkilot kun tartibidagi global muammolar bilan shug'ullanuvchi, balki aniq masalalarni bevosita muhokama qiladigan ekspertlarni jalb etmoqda. Muhokamalar markazidagi yana bir mavzu bu yangilangan va chin ma'noda xalqona mazmun kasb etgan konstitutsiyamiz, uning asosida yaratilgan O'zbekiston 2030 strategiyasi va har ikki hujjatning Birlashgan Millatlar Tashkiloti maqsadlariga hamohang ekani bo'ldi. We were privy to a very fine discussion over an hour. Bugun biz yangi O'zbekiston haqidagi juda mazmunli muloqotga guvoh bo'ldik. Ayniqsa atrof muhitni muhofaza qilish masalalari mamlakat konstitutsiyasiga kiritilgani meni hayratga soldi. O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirish va respublikani texnologik jihatdan rivojlantirish borasida ham faol choralar ko'rilmoqda. Ishonchim komilki, bunday yetakchi bilan O'zbekiston tinchlik va taraqqiyotning yangi marralarini zabt etadi. E'tirof etilgan jihatlar oz emas. Inson qadri tamoyiliga asoslangan islohotlar, bolalar va majburiy mehnatga barham berish, kambag'allikni qisqartirish, tibbiyot, ta'limdan tortib, gender tengligi, mintaqaviy xavfsizlik, terrorizmga qarshi kurash, diniy bag'rikenglik, ekologik barqarorlik kabi yo'nalishlardagi sa'y-harakatlar bevosita davlatimiz rahbarining qat'iy siyosiy irodasi mahsuli ekani ta'kidlandi. I'm happy to note that Uzbekistan is giving priority. Ayni vaqtda global isishning mintaqa barqarorligi va rivojlanishiga salbiy ta'sir sezilmoqda. O'zbekiston rahbariyati atrof muhit degradatsiyasi va iqlim o'zgarishi muammolarini hal etishga katta ahamiyat qaratayotgani, bu borada ham qat'iy siyosat olib borayotgani tahsinga loyiq. Mamlakatingiz davlatlararo tadbirlar va xalqaro forumlar tashkil etishda bugun yaqqol yetakchi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning amaliy sa'y-harakatlari nihoyatda muhim va jahon hamjamiyati tomonidan e'tirof etilmoqda. Mintaqaviy hamkorlik va birgalikdagi intilish orqali ekologik muammolar va iqlim o'zgarishi tahdidlarini samarali hal etish mumkinligiga shubha yo'q. Darvoqa, atrof muhit bo'yicha bo'lajak assambleya 2024 yil mart oyida o'tkazilib, unda muhim qarorlar qabul qilinadi. Shu nuqtai nazardan bugungi tadbir Birlashgan Millatlar Tashkilotining eng ahamiyatli ekologik assambleyasi arafasida
o'z vaqtida o'tkazilgan muhim voqeadir. O'zbekiston mintaqadagi ijobiy transformatsiya, ochiqlik va konstruktiv munosabatlarning asosiy tashabbuskori. Rasmiy Toshkent sharq va g'arb, janub va shimolni bog'lovchi ko'prik sifatida namoyon bo'lmoqda, deydi xalqaro ekspertlar. Delegatsiyamizning okean ortiga safari doirasidagi yana bir muhim voqelik BMTning terrorizmga qarshi kurash boshqarmasi hamda O'zbekiston prezidenti huzuridagi strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti o'rtasida o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi. Это очень важный шаг на пути расширения и укрепления нашего сотрудничества. O'zaro munosabatlarimizni yanada faollashtirishda bu juda muhim qadam. Memorandum juda ko'plab yo'nalishlardagi hamkorlikni nazarda tutadi. Ulardan biri O'zbekistonning nizoli hududlardagi fuqarolarini vatanga qaytarish va jamiyatga moslashtirishdagi tajribasi. Mamlakatingiz mazkur yo'nalishda jahon yetakchilaridan, masalan, o'zi ham asosiy kun tartibda. Zero murakkab vaziyatga tushib qolgan kishilarning eng avvalo o'z davlatlari tomonidan repatriatsiya qilinishi lozim. O'zbekiston esa bu borada majburiyatlarini a'lo darajada bajarmoqda. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan vatanga qaytarilgan fuqarolar reabilitatsiyasi uchun Birlashgan Millatlar Tashkiloti terrorizmga qarshi kurash boshqarmasi shafeligida ekspertlar markazini tashkil etish taklifi ilgari surilgan edi. Biz ushbu g'oya ijrosi ustida ish olib boryapmiz va uning hayotga tatbiq etilishi dolzarb masalaning ham mintaqaviy ham global miqyosdagi yechimida samarali bo'ladi. Umuman olganda rejalarimiz katta va ushbu hamkorlik ilg'or tajribalardan dunyoning turli nuqtalaridan davlatlar ham manfaat ko'rdi. Chindan tashabbuslar global olamga ham daxldor, milliy yondashuvlarimiz esa namuna. Bugun xalqaro hamjamiyatning O'zbekistonga nisbatan bahosi shunday.